Dünya memleketlerinin kanunçiliği her bir devlette özgeçe, yani öz mentalitetiga qarab yoziladi. Bunun için kimlerdir ter töküp oturgan yerida demoqchimiz. Mehnat qiladi. Ana shunday mehnatlarning samarasini, ya'ni qonunlarni, eng qiziqlaridan 7 tasini turfa olam bugun sizga ko'rsatib beradi. Eslatib o'tamiz, biz aytmoqchi bo'lgan qonunlar jahonning turli mamlakatlariga tegishli. Samoa davlati yer yuzidagi tropik jannat deya e'tirof etiladi. Mazkur mamlakatda sayyoramizdagi eng qiziq qonunlardan biri amal qiladi. Bir eshitib ko'ringa, xotinining tug'ilgan kunini esdan chiqargan er qonun oldida munosib javob beradi. Shuning uchun bu mamlakat erkaklari xotinining tug'ilgan kunini tatuirovka yordamida tanasining kerakli joyiga bir umrga muhrlab qo'yishadi. Nega bu qonun chiqarilgan degan savolga shunday javob beramiz. Bu fakt, ushbu qonun Samoa qonunchilik palatasidagi ayollarning o'tirib qilgan mehnat samarasidir. Gonkong o'rtacha eng uzoq umr ko'radigan insonlar statistikasida birinchi o'rinda bo'lmasa ham kuchli 10-talikdan o'rin olgan. Bu sir emas, ammo bu yerda shunday qonun borki, bu butun dunyo qonunchiligida antika va kulyuli hisoblanadi. Endi qonunni o'ziga o'tamiz. Gonkongda agar xotini erini xiyonat ustida qo'lga olsa, uni bemalol o'ldirish huquqiga ega. Bu endi aqlsizlikmi yoki qonunni o'ylab topgan odamlar eridan yonganlarmi? Bularni odam deyishning o'zi kulguli. O'z navbatida shu qonun amaldaligini va teskarisi, ya'ni er xotinini xiyonati ustida qo'lga olsa, u ham o'ldirishi mumkin degan qonun yo'qligini sizga ma'lumot o'rnida aytib o'tamiz. Bangladeshda yoshlarni ilmni zo'rlab o'qitishga asoslangan qonun o'ylab topilgan. Bu qonunni ko'pchilik davlatlar ham o'zida joriy etishni ko'zda tutishgan. Qonunni eshiting. 15 yoshdan yuqori bo'lgan o'quvchi imtihon paytida aldashga urinsa, bunga alohida izoh beramiz. Nazoratchini yoki o'qituvchini aldasa, bu degani shpargalkadan yoki shunga o'xshash nimalardandir foydalansa va qo'lga tushsa, u jinoiy. Ha. Jinoiy javobgarlikka tortiladi. Bu esa ayrim hollarda o'quvchilarni yoki talabalarni qamoqqacha olib borganini aytib o'tish joiz bizningcha. Bu qonunni joriy etilishidan asosiy maqsad o'quvchilar shunda albatta o'qiydi. Ha, shunday qonun bo'lgandan keyin o'qimay qayoqqa boradi? Qamalishni kim ham istardi? Amerika Qo'shma Shtatlari eng aqlga sig'mas qonunlar bo'yicha jahonda tashkil topgandan buyon birinchi o'rinda kelyapti. Bizningcha bu ketishda hech bir davlatga bermasa ham kerak. Ha, bermasin ham. Xullas, ushbu qonun ustuvor davlatda shunday qonun bor. Bu esa Illinois shtati Chicago shahri qonuniga kiradi. Diqqat, qonun. Yonib turgan restoranda ovqatlanish qonun bilan taqiqlanadi. Buni chiqargan odamlar yo qandaydir mahsulotni qandaydir natijasida bo'lishgan, yoki ular shu yuqorida aytganimiz. O'zini psixologik sog'lom deb bilgan odam buni qilmaydi. Kim ham yonib turgan restoranda ovqatlanadi? Bu kulguli. Amerikaliklar bunga o'rganib ketishgan. Boshqalar o'rganmasa bo'lgan. Tailand ehtiros turizmi bo'yicha jahonda birinchi o'rinda turadi. Boshqa so'z bilan buni izohlab bo'lmaydi. Tailandda jahondagi eng arzon fohishabozlik avj olgan. Ayni damda mamlakatga tashrif buyuradigan yevropalik sayyohlar faqat shu uchun kelishadi. Bu davlatda shunday qo'rqinchli qonun mavjud. Qonunga yuzlanamiz. Kimda kim milliy valyuta Tailand pulini oyog'i bilan bossa va buni kimdir ko'rsa, u qamaladi. Buni tasavvur qilishning o'zi kulguli. Negaki cho'ntagingizdan sanayotgan paytda pul uchib ketsa-yu, uni birov bosib qo'ysa, u odam shu yerdan to'g'ri qamoqqa ketadi. Endi sababini aytamiz. Tailand pulida uni qiroli Rama 9-ning rasmi tushirilgan. U esa mamlakatni eng ko'p idora qilgan qirol va tailandliklar uchun ilohiy inson sanaladi. Mana sizga izoh. Turfa olamni kuzatishda davom eting. Yangiliklar oldinda.